Yangi yil bayramlari tugashi va davlat idoralari ish mavsumi boshlanishi ortidan ozodlik tahririyatiga Rossiyaning turli o'lkalaridan bir mazmundagi shikoyatlar kelib tusha boshladi. Novosibirskda qo'riqchi bo'lib ishlayotgan o'zbekistonlik Erkin ozodlikka ulanib, mahalliy FMSda mehnat muhojirlari patentlari uzaytirilmayotganini xabar qildi. 2016 yildan dekabr oyida olingan. Amal qilish muddati yana 11 oy bor. FMS xodimlari aytayaptiki, hozir endi bu eski pasportlar, eski patentlarni o'rniga yangi patent qilasizlar deyapti. Xullas, cho'zmayaptikanda unaqa praktikani. Hozir ikkilanib qolyapmiz-da hozir. Shunga sizlarga bir bog'lanib, bir shuni so'rab ko'raychi. Yangi patentga ham hozir 25 ming kamida pul ketar ekan. 25 ming 30 ming deyapti. Deydi, eski patentlar muddati uzaytirilmayotganidan shikoyat qilgan Erkin. Moskva viloyatining Domodedovasidan ozodlikka murojaat qilgan yana bir o'zbekistonlik muhojir Husanboy. FMS rahbariyati 2014-yilda olingan patentlar eski narxlarda, ya'ni 1216 rublda baholanishini gapirganini esladi. Ammo deydi u, mahalliy banklar yangi tartiblar asosida pul to'lovlarini amalga oshirishga majburlashyapti. Patent aka, biz eski oltoydan beri to'lab yuribmiz. Martga tugaydi patent. Shu avval patent qilganlar, yangi yildan oldin qilganlar 1200 to'laydi, yangi qilganlar 1000 dan to'laydi. Men shu masalaga oydinlik kiritmoqchi edim. Bizga qancha to'laymiz? Kecha jo'ram borgan, terminalga borgan, terminalga hammasini urgan 1000 chiqibdi-da. Boshqalarga misol uchun boramiz, boshqalarga bankka boramiz. Mana terminal deydi, o'zing tashlagin deydi. Men yordam bermayman deydi. Deydi, nega terminallarda aytilayotgandek 1216 rubldan to'lovni amalga oshirishga ruxsat berilmayotgani sabablarini so'ragan buxorolik muhojir Husanboy. Bundan bir oy oldin ozodlik bu masala yuzasidan Federal migratsiya xizmati idorasiga murojaat qilib, aniq-tiniq javob olgan edi. Xorij fuqarolar bilan ishlashni tashkil etish departamenti boshlig'i Sergey Chimnikovich mehnat muhojiri tomonidan 2014-yilda sotib olingan hamda qisman 2015-yilda ham amal qiladigan ishlash ruxsatnomasi belgilangan muddati yakuniga qadar amalda bo'lishi va uning narxi 1216 rublligicha o'zgarmasdan qolishini maxsus matbuot anjumanida ta'kidlab o'tgan edi. Biroq ozodlik murojaat qilgan Novosibirsk shahrining Dzerjinskiy tumani FMS bo'limida ozodlikka kuni kecha yuqoridan yangi tartib joriy qilingani va endilikda barcha mehnat muhojirlari haqiqatan patentlarni yangilashlari zarurligini bildirdi. Tushuntiraman. O'zgartirilgan qonunga muvofiq, masalan, yanvar-fevral oylargacha to'langan patent egalari to'lov muddati tugashi bilan yo uyga chiqib keladi, yoki ulgursa, patent muddati tugashidan bir oy oldin borib, hujjatlarini tayyorlaydi. Ya'ni tibbiy ko'rikdan o'tadi, til bilish to'g'risida sertifikat olishga imtihon topshiradi va shu hujjatlarni jamlab yangi patent olishga topshiradi. Patentlar boshqa uzaytirilmaydi, dedi Novosibirsk shahar patent bilan ishlash departamenti rasmiysi. Moskva shahar FMS boshqarmasida yangi o'zgartishlar yuzasidan 16 yanvar kuni maxsus matbuot anjumani o'tkazilishini ma'lum qilishdi. Сейчас вышел новый закон, поэтому они должны сейчас выехать за пределы. Yangi qonun chiqdi, unga ko'ra mehnat muhojirlari mamlakatimizni tark etib, qayta kirishlari va yangi patent rasmiylashtirishlari zarur. Bu masalada biz bugun maxsus matbuot anjumani o'tkazamiz va ommaviy axborot vositalari orqali mutaxassislar tushuntirish beradi, dedi Yuliya. Moskvadagi migrantlar huquqlarini himoya qiluvchi Tong jahonni tashkiloti rahbari, asli toshkentlik yurist Valentina Chupik ozodlik bilan suhbatda bu yangilikni izohlar ekan, uni FMSning g'irom o'yini deb atadi. Инициатива, которая изошла от замначальника УФМС Bu Aryol viloyati Federal migratsiya xizmati boshlig'i muavini tashabbusi. U yangi kiritilgan 357-chi federal qonunning shaxsiy talqinini berdi. Unga ko'ra, yangi yilda patentni uzaytirish deb unga to'lovni amalga oshirish tushuniladi. Qonunda esa patentlar muddati uzaytirilmaydi deb yozilgan. Bundan chiqdi, ular eski patentlar muddati ham uzaytirilmaydi deya qaror chiqardi qo'ydi. Masalan, 28 dekabrda patentga hujjat topshirib, yangi yilda uni olishga borganlarga mana sizning patentingiz, ammo u haqiqiy emas deya teshkich bilan teshib berishyapti. Aytingchi, kim tekin puldan voz kechadi? Deydi huquq faoli Valentina Chupik. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Klik radiosi.